Sol beram uzun turmaya. Nursulton aka, bitta jangga yetadigan kuchingizning 10 dan 1ini ham sarflamadingiz deya olamiz. Oxirgi o'sha jangingizda kutganmidingiz raqibingiz shu darajada bir uzoqqa bormaydi, tez yenga olaman deb o'ylaganmidingiz? Yo'q, buni xudo biladi xolos. Endi 3 raund nasr olib chiqqan edi. Bir to'g'ri kelib qoldi. Xudodan bo'lib. Oson bo'ldi. UFC'de şu matbuot anjumanlarida o'zbek tilida gapiryapsiz. Bu bizga albatta g'urur tuyg'usini yuklaydi, lekin baribir o'sha inglizcha trash talkinglar Amerikaga ham umuman UFC ahliga ko'proq yoqadi. Bu Dana White'ga ham yoqadi, prezidentga ham. Shuning uchun ingliz tilini o'rganish jarayonlari qanday ketyapti hozir? Ingliz tilini endi o'zimiz zalda Amerikada sal gaplashib turibman bayislar bilan. Endi unaqa narsalar Twitterda bo'laveradi. Twitterda inglizcha yozib yasayapman o'zi hozirda. Xohlasa yaxshi. Shartnomadan keyin bunaqangi tezkor jangga kirishib ketaman deb o'ylaganmisiz o'zi? Men o'z zamenga chiqqanman, u shartnoma berishdan oldin Sapernida ham berib bo'lgan edi. Prosta endi 1-2 kundan keyin Sapernida e'lon qilishdi. O'z zamenaga chiqqan edim. Shunaqa. Aljamin Sterling sizni UFC'dan navbatdagi shov-shov ko'taradigan jangchi deb e'tirof etdi. Siz tayyormisiz shov-shov ko'tarishga rasman akasiga? Ha, endi 30 yildan beri shuni kutyapmiz, shov-shov qilamiz-da xolasa, nasib bo'lsa. İnşallah. Keyingi rejalar qanaqa yo'qsiz? Keyingi rejalar jangimiz yo'qdi ularga. Ikkita vestda ham urush o'rasan deyapti. Hozir 77 da ham, 84 da ham. Endi hozir mana ertaga bo'ladigan turnirga bo'y bergan edi. Biroq oyoqlarim tiranmaligi uchun bo'yda ola olmadim. Endi xudo xolasa hozir lichena qilib sirasi qaytamiz. Jangni oldin bo'lganmi? Bittasi jangdan oldin bo'ldi, bittasi jang paytida bo'ldi. Keyingi jangingiz Abu Dabida bo'lishi mumkinmi? Shu vaqtda ko'pchilik so'rayapti. Abu Dhabi geçe bitti uğraşım mümkün daha olası, lakin Abu Dhabi geyim hareket kılamız inşallah daha olası. Uz King Jang hakkında teklifle bağlı mı? King Jang hakkında, ben Lübo Payet sorarsam o tayyar olar. Uzları davet, tezra bunu tezra uğraştıramızdı, daha nuayet de uzayam şuna kadar bayitti. Yanımızda Türkan da menajerlerle yolaşkenlik örs atıştı. Tezra uğraştırıyla davet başlayıla da yaptı yani. Jang'dan son interview verirkeninizde gafır olmasına yığılab yubardığınız, nimalar mı kıskalıyız o şarkı? Endi bu UFC butun umrga niyatim bo'lgan. Shu yutganimda xursand bo'lib shunaqada endi emotsiyada bo'lganda. Bu jangdan oldin quloq eshitib ketdi. Bu jangga qanchalik ta'sir qildi shu? Davlat navoshlari bilan bilamiz. Jangdan oldin o'zi hozir beta aytsa yutqizib bo'lsa tramman borligi uchun yutqizib bo'ydim deydi. Yutsa tramman bo'lsa ham yutdim deb bahonaga o'xshaydi. Yonimda yurgan bolalar bor, ular biladi. Har kuni travma bo'lishni boshlardi. Endi qulog'i mashinani ham o'zi ko'rdinglar, ishib ketgan edi. Ushlasa ham og'riyap turadi. 2-3 kun baylab nima qildik-ku, endi ungacha bormadi-ku. Tez tugab qoldi. Endi kurashga o'tganda bilmadim nima bo'lardi. Endi 15 minutga chidayman deb chiqdim-da. Debyut jangida yo'q, juda yuqori o'rniga ko'tarilib oldingiz. Yana bitta jang sizni top 15 ga kiritish mumkin. Siz mana shu top 15 ga kirish uchun qaysi jangchi bilan jang qilishni xohlardingiz o'zingiz? Hozir top 15 darajangizdan kelib chiqdi. Top 15 bilan top 10 talik ichidagi bolalarga hozir tashlaganim bilan ular urushmaydi. Nimaga? Men hali pastaman. Shuning uchun yana bittamta shunaqa bo'y kerak, dasroshni bo'lsa, o'zidan o'zi 15 talik kirgizadi. Keyin aşağı 15 tane içi bilen, Lüboy bilen vizit aşağı burası bulurlar.